Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. Bugun sizlar bilan yong'oqning foydali xususiyatlari haqida Ibn Sino fikrlarini ko'rib chiqamiz. 3-chi darajada issiq va 2-chi darajaning avvalidan quruq. Quruqligi issiqligidan kamroq. Bunda quyuq rutubat bo'lib, eskirganda u ketib qoladi. Qovurilganda ko'proq burishtirish xossasi bor. Yaprog'i va qobig'i burishtiruvchi bo'lib, qon oqishiga qarshi foyda qiladi. Kuydirilgan qobig'i achishtirmasdan quritadi. Eskirgan yong'oq yog'i eskirgan zaytun yog'i kabidir. Eskirganning tozalovchi quvvati ko'proq bo'ladi. Yong'oqning xoli buzistonlik tabiblarning aytishicha urilishdan qolgan izlariga qo'yib bog'lanadi. Mag'zini chaynab yaralangan savdo ishga qo'yilsa foyda qiladi. Yelimi issiq yaralarga sepilsa va u yaralarga qo'yiladigan marhamlarga kirgizilsa foyda qiladi. Asal va gazagot bilan asabning buzilganiga qarshi ishlatiladi. Boshni og'ritadi. Yaprog'ining shirasi iliq holda quloqqa tomizilsa, quloqdagi yiringligiga qarshi foyda qiladi. Hindistonliklarning aytishicha yong'oq tilini og'ir qilib, og'izda toshmalar paydo qiladi. Yog'i yel yaralarga, saramasga va ko'z atrofidagi oqma yaralarga foyda qiladi. Qobig'ining shirasi va uning quyultirilgani tomoq og'rig'ini qaytaradi va yo'talda zarar qiladi. Yong'oqning eskirgan yog'i tomoq og'rig'ini paydo qiladi. Yong'oqning hamma xillari, xususan muluki deyilgan katta xili va mag'zlari shishgan emchakka qo'yib bog'lanadi. Yong'oqning hazmi qiyin bo'lib, me'da uchun yomondir. Yong'oq murabbosi va xo'l yong'oq me'daga yaxshiroq va zarari kamroqdir. Bu hol ikkala qobig'i shilinganda ko'riladi. Yong'oqning murabbosi mijozi sovuq me'daga foydalidir. Men aytaman, yong'oq faqat issiq mijozli me'dadagina muvofiq kelmaydi. Yong'oq ayniqsa qovurilgani kindik ustiga sepilsa, ichak og'riqlarini bosadi va ichni to'xtatadi. Yong'oqning qobig'i hayiz qonining ketib turishini to'xtatadi. Yong'oq murabbosi sovuq mijozli buyrakka juda foydalidir. Qobig'ining kulini sharob bilan ichilsa va ko'tarilsa, hayiz qonini to'xtatadi. Murabbo bilan yeyilsa, ichini yurg'azadi. Buni iste'mol qilish mayda gijjalarni va qovoq urug'isimon gijjani haydaydi. Yong'oq ko'richakning o'ziga foyda qiladigan narsalardandir. Yong'oq anjir va gazagot bilan hamma zaharlarga qarshi davo bo'ladi. Piyoz va tuz bilan qo'shib quturgan it va boshqa hayvonlar tishlaganiga qo'yib bog'lanadi, deydi Abu Ali ibn Sino tib qonunlari asarida. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.